Qaykılanaya masam bu silah okula. Zadır sallatamıza. Hamma şunga ovoz berdi. Sırazı birdan ya. Tehron Games. Salam aleyküm Tehroncan. Tanıyorsan cigarım. İşle bu ottum. Solla yakışı mı? Hamas joyda mı? Opa. Oy. Korup kaldı ya manı. Ye. Ye. Okala. Tırsınat taşadık bu zablan oğuzu. Yuttuk okala. Vay man çıkar orada yine. Yuttuk okala. Mal 9 taliga kiraylik, sraz qo'shamiz. Voy. Okala kanalga obuna bo'lib qo'ymagan bo'lsalaring shunda o'tib obuna bo'lib qo'yinglar, like bosib chestdan chiqmasin okala. Biz sizlar bilan shuni hozir ajoyib streamlarda ko'rishib turamiz okala. Opa, man keldim jigarim, man keldim. Opa. Unuşturamız abi. Opa nice bey. Öldürüp. Boşkasını ya. Öldürüp. Başı çirol kovardı gü. Ha yakşı. Evet yakşı bu. Tamamen bol cigarım. Okala Among Us o'yiniga qiziqadiganlar bo'lsa, agar shunda o'tib mani Telegram lichkamga yozinglar okala. Men Telegram lichkamni qoldiraman kommentariyada. Kirib bemalol opisaniyada ham qoldiraman. Bemalol yozishingiz mumkin. Birgalikda o'ynashimiz mumkin bu o'yinni ham. Opa. Kirilada. Qani bularga o'zbekcha yozinglar qani. Salom. Ula tushunarkanmi man tilimni? Opa. Olgan yozilmadi-yu. Kum yomon so'zmi deyman-da bularda. Qilaysizlar. Pamoy maş mana gapimni tushunib. Va yanamanmi? Bir o'zim ha? Rusçayız. Bula Rusça ne açıyor muydu babır? Yo man bula ne olsun ben yıklamanda. Kim? Debi 150 için ne madiydi? Vay man bula. Man çıkıp gittim. Karoç oyunla. Çıkar oluştum anı. Kursan baş çıkıp gitkenim de. Bula yuttu bize anı barbura. Mayli. Man rozi emasman sizlardan.
Yana bir bor o'ynaymiz, xohlasalar. Eng bilan. Mana endi ruscha yozamiz. Привет. Adashib ketdim. Manda nimadir buklar not yozilyapti-yu. Hoppa. Ketdik, qaysi birini poyga qo'yasan? O'zbekchasiga yoraman masalan. Зовут. Салам. Меня зовут. Салам алейкум. Opa. Oldu mana yozganim o'zi. O, 5 kishi o'lib oldi-ga. Menya Samira. O. Qiz bola ekan, boshqa yozmaymiz. Ya Masha. O, bo. Olli. Ammo shuni olgan dedim. O, YouTube pichli. Buda, YouTube pichli. Okeylar, dirsizlar tamza. Kanalga obuna qo'ymagan bo'lsa, ro'y obuna qo'yinglar okeylar. Like bosish yerdan chiqmasin. Birgalikda dirsizlar tamza okeylar bularni. Voy, kimnidir o'ldirishdi-yu. Ana, 2 kishi. Ya Simba. Hali beri multik ko'raydiganlar bor ekan. Dia. Dia. Я лично. Мужик. О! Полная любви. Любви. Я не предатель. Где? Кто? А задание делала. Кто? И не увидела. Куз был сакура санда! Сука, я замза. Кузин был сакура сан. Я лично не видела ребенка. Кузы вас аккуратно. Тохта. Тохта, мой озбеман. Опа. Майк хабул хламида оз. Ооо. Все равно чуть-чуть кидю. Кинги сиги вот там тогда. Оп. Нагибите сиги курса тарода. Шошинакон, шошинакон. Шуай, шошина. Опа. Кейнги сиге, оп. Яхшо, окела. Окела, каналга обнау коймаген бусаларин ишин дотуб обнау койла. Лайк болсу, естан чыкмасам, окела. Sizlar bilan birgalikda bu Nino 001 kanali bo'ladi.
Tak, nima yozishimiz mumkin? Sizlar hammaga o'xshagan tupoy sizlar. Opa. Чего? Yozishga qaranglar. Duni 001 bu ne bo'ladi? B B B buqva. Buni 001. Amongdagi Jokerman Amirxon. Bo'ldi, bildim. Amirxon jigarim. Qalaysan? Ishlab o'tdim, sog' bo'lar. Namoz joydam. Tentak. Sokin. Ma. Opa. Mani bular mani tilimni o'zi tushunmayapti, bo'ru. Tenta qilib yotman bu yerda men bilan. Opa. Kto poydet v ponedelnik shkola? Man kitaman. Kitaman, ana. Sizlarga. Man kitaman. Bular tushunmasang qiyin ekan mani tilimni. Nima endi bizga faqat tushunib, ular ham birgina tushunsin deb bizani tilimiz ham. Ketdik. Chotu uchyap qoldi, ko'r, uchyap. Qochma, qayoqqa ketyapsan? O'zi aniq mani belgilaydi, mani ko'rib qoldi chunki. Ye, uni ham o'ldirishibdi. E yo'q, mani mana bu ko'rdi, tort tek deganini ko'rib qoldi mani. Akalar kanalga obuna bo'lib qo'ymagan bo'lsalaring, shunda o'tib obuna bo'lib qo'yinglar, like bosish esdan chiqmasin akalar. Opangni o'ldirdimmi? O'ldirdimmi? Opasini o'ldirib qo'yibman. Uzr lekin. O? O qudratingdan. Amirxon. Qalaysan? Kim chiqa? Mani nimaga chiqarib yuboradi? Mani, ha. Dalli moment, mani nimaga chiqarib yuboradi? Ye yutdik. Ure okan. Dislatdik. Yaxshi okala. Joker kira qol tezroq. Mana kod. Kod I E Q 2 ta W va Q yana bitta. Joker kir, Joker, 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 Joker. Hozir yo'q bu yerda. E sal tezlikni pasaytiringlar. Alo. Boshlovchi kim? Tezlikni pasaytir. Lya, prishol, lya. 8 kishi bo'ldik. Yaxshi. 9 ta yojik keldi, yojik. Yojik. Joker. A, mana keldi Joker ham. Jokerjon. Mana oldimga kel. Ha, kelmadi. O'zingdasan. Oh! O Joker. Okala qarela Amirxon, o'zimni jigarim bilan hozir qotil bo'lib qolding, nimagadir va tushunmayman, lekin qanday u baxtsiz hodisa deydimi, nima deydi? O'sha narsa bo'lyapti hozir. Opa. Buni 001 dan bittasi bo'ldi. Oranjvi. U oranjvi. Oranjvini belgilashadi hozir. Ey, qarani belgilasang, kallangni uzamaman seni. Oranjvini belgilama. Davay. Sinyusni ketamiz.
On ubiyo mayus abba. Bunu opasına hama öldürerken diye uzi. Hama. Birin ketim öldürerken. O Jokeren belgiledi. Yaxşı Amirxon. Dırsızlat amza. Salat amza okala. Kim öldürdü endi yana? Ha, pamoyim Amirxon. Amirxon, shoshinakun. Shoshilma, shoshilma Amirxon. Shoshilma. Так, снюсь Никитамс. Оба, где? Черный, белый. Да пошел ты. Yutqazdik. Oy xudo, yutqazdik. Mayli chiqsa yo akala. Ayrim paytda yutqazamiz a, ham yutamiz a. Hech qisi yo'q, akala. Lejbe deydi-ku, yutish kerak, boshqasi qiziqtirmasligi kerak bizani. Yetti kishi bo'ldi, Amirxon, kira qol. Alo, Joker, где ты, Joker? Так, так и рак. Я на уша код, Амирхон. Уша код на крыло. Бояй код. Гоу. О, ким келді? А, болды, по-моему, успет қылалмейса. Он, 9 кіші болдык. Я на 1 кіші. Джокер, давай. А, болды. Bo'ldi Amirxon, uspet qilolmading. Yana 9 kishi. Bir kishi chiqib ketdi yana, davay. Uspet qil. Oo, Amirxon 07 ana. O'zining ismi bilan keldi. Ular kanaman deb o'zining ismi bilan kelsin. Okala, men hozir bitta sherik topganman, mana Amirxon 07. Okala, bu Amirxon, o'zimiz ana Amirxon. Zo'r konkretni bola. Tirsillatadi u ham. O'yinchani boplab o'ynaydi dedi-ku. Ha, o'tpay komissiyaga tushishimiz kerak-ku. Meni o'ldirmanglar, men missiya bajaryapman o'zi. O'ldirganingizni o'ldiraman. Oppa. Amirxon. Man bilan yur. Так, Amirxonga ketib qo'ydik, men bilan yur deb. Endi bilmadim, kim bilan yurar ekan. Oppa, ketdik. Debiliya. Aurum degan. Ay. Say. Это голубой. Голубой кто? Голубой. Голубой. Е, Amirxon. Санайте, айтепти, по-моему, айтепти. Санайтепти. Светло-зелёный. Светло-зеленый. Опа! Детектив. Ушел, зашел, отошел, пришел. Отошел, пришел, ушел, зашел. Кеттик. Вам на кеттик, Амирхон. Миссия базарели, да? Тасила, тасила. Вот. Опа. Yetdik Amirxon. Missiya bajarishimiz kerak da biz hozir. Missiyani bajarib yutsak ham bo'laveradi, davay.
boy verdik yana. Vay, uspet qilolmadik. Uspet qilolmadik. Mana mana sherigim o'z oldimga kela. Kela qolaman yoqam. Mana ko'r, mana mana man. Pastga tush. Parga qale. Ana Amirxon keldi. Hoppa. Oho. Juda chiroyli ko'ringan edi boshida hozir. Pastga tush, pastga tush. Menga qara pastga tush. Voy, saligina tekkandan qochyapti-yu bu. Ya budu mistit. Kavo. Kimga? Sani kim o'ldirdi o'zi? Kimga davay. Ya budu mistit deb yozibdi. Kimga deb yozamiz unga? Tirsillatamiz akalar. Voy. Kim chiqib ketdi? Amirxon chiqib ketdi yo'q endi. O'yindan chiqib ketdi, qo'ymoq o'yin. Oppa. Yana qotilman. Ketdik. Amirxon shu yerda bo'lsa Amirxonni o'ldiramiz. Amirxonni o'ldiramiz. Amirxonni o'ldiramiz. Ketdik. Amirxon, agar o'yinda bo'lsang meni ovozimni eshityapsanmi? Voy. Kim o'ldirdi? Voy, yo'q, yopilib qoldi. Ну и кто? Yana kim? Tiyu ketdi bizadan. Bizadan tiyuni o'ldirib yubordi. Кто был этот ублюдок? Кто? Где? Где? О, юттик. Юттик, жерлер, юттик. Бысылаттик. Кетик, яна бурбор кетамза. Шлабла. Кызык кетепті. Давай. Опа. Маны кора рангимне ечким омасын да ишкылып. Жидем яраш тұртты да мау. Прическа бінан ульдырт ташап. Купартайланганда прическа бінан узен. Okela kanalga obuna bo'lmagan bo'lsalaring shunda o'tib obuna o'qinglar okela. Like bosishdan chiqmasin va albatta kalokolchikni yoqib qo'yinglar. Agar uni yoqib qo'ysalaring okela, mana streamlarimni o'tkazib yubormaysizlar okela. Lolchi. Lolchi. Kto eto? Kto? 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 La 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 la. Amirxon kir, agar streamni kuzatayotgan bo'lsang. Ha, bo'ldi. 8 kishi bilan o'ynaymiz. 8 kishi bilan o'ynaymiz. Agar adashmasdan sanagan bo'lsam. Ko'zimga chunki ko'rinmadi. Yeboy, okela. Keldik. Missiyani bajarishga. Bittasi ketdi missiya. Ketdik. Vay, men shuni tushunmadim malik. Qolgan missiyalarni bajarish kerakmi, nima qilish kerak? Voy, o'ldiruvchi. O'ldirish bordi. Bo'ldi. Tamam. Hoppa. Klik. Klik evolution. Hatto o'zimga o'zim ovoz berishim mumkin ekan-e. Judayam qo'yib qoldim. Elzaga ovoz beramiz-a. Chiqarib yuboringlar shuni. Ko'zimga yomon ko'rinyapti. Где? Опять где? Кто надо? Напишите. Опа. Kimni chiqarib yuborar ekan? Hech kim. Опа, men chiqmadim. Ketdik. Mana bu yerda missiya bor edi-yu, menimcha. Келдик.
Kod. Kod mı sken bu? Opa. O. Vay, vay, vay. Mana öldürüp gitti. Nomardlar. Mana öldürüp gitti. Oldu. Oynamayız. Jahilni çıkardı bula. Nuka basıp oturayım. Endi yangi katta. Yangi katta. Yine bitti. Çorna zilonu tutaylıydı. Perfektiler. Alisa Brizon 5. Alisa Brizon 5. Beni işte yapsan. Oy mana kora kimim. Mana essiz kora kimim. Mana essiz kora kimim. Oğurla bolu eşek. Kızıl ne mi oğlu olsun? Ha buldum. Xonik ko'rinaman endi. Qizil kiyim bilan qora shlem. Prichoska. Prichoska очень красивая. Милая. Она только думает. А меня кетдик. Mana bitta missiya bor ekan bitta. Power. Nima qilish kerak buni? Man tushuma bu katkan hozir. Betdan ketaylik-da. Boshqa missiyalarni ko'raylik-chi. Qana missiyalar ham bor ekan betlarda. Voy, yopiq ekan u yerlar. Yangi missiyaga keldik. Yana hisoblamaydi mi? Demasam bo'lsa. Короче, akalar bu o'yinda missiya pisi bajarish. O! Chorni, ko'rdim. Obbo. Mani ko'rib qoldi-da, ko'rmasa agar o'zi o'ldirmasdi mani. Ko'rib qoldi. Chiqamiz bulardan. Yoqmadi bular. To'yguncha qirsillatamiz akalar. Xuddi shuni ham menam aytmoqchi edim. To'yguncha o'ynaymiz deb. Ye boy akalar. Toplayman o'zgartirilmaydi bu katta qarmanga. Ketdik. Oy, o'yin bo'lgan. Mevasin. Oppa, qara kimim yo'q. Qara qara rangni kim belgiladi o'zi men tushunmadim. Men o'zi o'ldirib qo'yaman bularni. Nima qorani belgilaydi bu? Ya odam bo'lmay ketadi. Kanalga obuna qo'ymagan bo'lsalaring shunda o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Like bosib esdan chiqmasin va albatta akalar kolokolchikni yoqib qo'yinglar akalar. Agar kolokolchikni yoqib qo'ysalaring akalar, mana streamlarimni o'tkazib yubormaysizlar akalar. Streamga albatta like bosib qo'yinglar akalar. Jasur Akmalov, qandaysan jigarim? Buniyot qanday? Yaxshi, rahmat jigarim. O'zing yaxshimi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ishlab bo'lyaptimi jigarim? Ey, ey, ey. Это приват сервер был это мобит лучше. Или связан болдым. Так, узбекче сейоз или камбла гем. Кале. Сла. А, уинги гит. Энди озгу мэдэ. Энди кетч. Сигарларым энди кетч. О, бір киши. Котыл бір киши. Кем екен уша киши. Topsam tinch qo'ymayman. Umuman tinch qo'ymayman. Oz.
Hech kim o'ldirib ketmadimi? Ye, rahmat. Qaysi programmadan stream qilibsan? Camera Feel Life. Eng zo'ri o'sha o'zi. O? Kimdir yutdi bu katkani. Всё. O, bu misiya kimdir lekin bajardi. Qo'yilmaqon qilib bajardi. Bu yoqqa mana bitta. Men keldim oldiga. O'ldirib ketishdi. Camera Feel Life. Stream o'shandan qilaman. Chiqib ketdim. Camera Feel Life dan qilaman men jigarim. Camera Feel Life. Camera Feel Life dan qilaman jigarimni. Camera Feel Life. Ismi shunaqa. Buni. Tak. Yana bitta shu katkaga ketamizmi? Yo'q, bunga ketmaylik-da. Menga yoqmadi. O'zimizdan oddiycha yarashay ekan. Bizaga o'sha ma'qul. Lil Pep. Lil Pep. Men keldim, Lil Pep. Opa. Programmani otini yozib yubor. Kommentariya. Tak, tak, irak, tak, irak. Mana. Kamera. Fi. Life. Tak. Opa. Mana shu. Mana shu narsadan qilaman. PUBG'dan stream bo'lmadi menda. Yo'q. PUBG'dan bilmadim lekin jigarim PUBG'dan ham qilishim mumkin endi vaqt ko'rsatdi. Menga hozir PUBG lekin unchalik ma'qul bo'lmaganda PUBG'dan qilmasam ham kerak. Chunki hozir Lite'dan ham qil, Lite'dan qil deb hamma boshi og'riyapti lekin Lite'dan qilmayapmanda shunisi ham bor. Endi qilishim mumkin, va'da bera olmayman lekin qachon qilishimni. Chunki endi va'da berib bo'lmaydi-ku. Misol qilaman desam, keyin sizlar misol uchun o'sha kutib turasizlar, o'shani qachon qilishimni yoki men bilan o'ynashni bo'lmaydi. Clash'dan bo'lsin. Endi Clash'da baza yaratish kerak-da bo'ldi. Bazani yaratib bo'ldi. Zo'r qilib olsang, undan keyin Clash'dan qilsang bo'ladi. Clash'dan. Yoki birorta vizlovini topib, vizlovdan qilish kerak. 12-chi ratcha bilsang odamlar ko'radi. Birinchi ratchadan hech kim ko'rmaydi. Tushunsam bor-da. Bo'lmasa qilardim. U menga net. Ketdik. Missiya bajarishga. Kir Free Fire-ga. Mana. Free Fire'ni aşad deyse bana. Uşa oyunu oynaydıgın aşad dey oyuncu. Ben ozı Free Fire'dan kılmayam ben lakin. Umucum. Ben ozı Among'dan kıl yapman da. Keyin. Oyundan keyin kılışım mümkün de. Lakin ozı bu meydi. Pestan busun stream. AKK bir aman jaz kamas. Jal kamas. Böyle bu asa
pestdan qilamiz. Farqi yo'q. Shu gaping yerda qolmasin. Mana, o'zim shu o'yindan keyin men sizni shunday skachat qilib, skachatni bosganimni ko'rsatib qo'yaman. Shu gaping yerda qolmasin jigarim, pestdan qilamiz. Nasib bo'lsa pestdan qilamiz o'rtoq. Uni vaqtini men o'zim aytaman. O'yin tugatdim-da. Так. Pestdan bo'lsa pestdan qilamiz. Жабка. Ну-ка. Кодга қарайлар. Мытулк. Мытулк. Кодам шуна тушиб қолар экан-ма. Так. Окалар булар ҳали кирганча анча вақт бор. Кир Жоражон. Ё мен ҳозир Free Fire-га кира олмайман, жигарим. Bular o'yinga ketishgacha ham ancha vaqt bor. Shuning uchun biz hozir pesni skachat qilib qo'yamiz oldin. Pesni skachatga bosishimiz kerak. Pes. Pes. Davay. O, 2021 bo'ldimi уже? 2021 ga o'tib qopti-ku. Qarochi, buni o'zi skachat bo'ladi. Biz kiramiz endi. O'yinchamizga kiraylik. Hoppa. Voy. Manda nimadir. Ishlamay qoldi-yu. Mana. Nimagadir. Ko'rinmay qoldi, hayron qoldim. Так. Kimsan? Umid. Mani o'zimni qadrdon jigarim Umid. Tamoyim sizlar tanimasangiz kerak-da uni. U Ashaddiy bola o'zi. Bunga qaranglar. Bopdesi bitta skachatga bosib yana 1-2 marta chiqib kirsam ham baribir hali o'yinga ketmayapmiz. Voy. Mana shu narsa jahlni chiqaradi-de. Jahl chiqqanda aql ketadi deydi-ku. O'g'ri yemaydi. Siz yotdi. Ye, bindi. Benzin to'ldiray, ustiga qator. Va, o'ldirib ketishdi baribir. O'ldirib ketishdi akalar. Mashinaga ovoz beraylik-da. Hammaga shapkaga ovoz. Tak, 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 tak. Yoki men qoram yoki ha? Qora lekin men oldimda ham o'tdi-da. Sen bor, davay ketaman. Qaysi edi uni oti? Icha. Klik. Va. Ish qilib, kelar shuni adir silatamiz. Pestdan bo'ladi akalar. Mana men hozir skachatni bosib qo'ydim akalar. Mas xudo xohlasa pestdan ham qilamiz. Faqat aniq vaqtini men o'zim ham bilmayman, chunki meni ham vaqtim kam stream qilishga ham. Mana shu aslini ham stream qilishni ba'zir vaqtini topdim. Endi meni hozir sherigim yo'q edi. Agar sherigim bo'lganda biz hozir buni qilmasdik, to'g'risini aytganda buni qilmasdik. Boshqa o'yin aytgan bo'lardim. Men aytdim. Так. Endi bir chiqib ko'raylik-chi. Nima karomat ko'rsatibmiz? O'tyaptimi, yo'qmi? O, pesam ancha o'zgardi-yu. Pes 2021 bo'pti. Enter kod kerak emas. Unga chiqaylik-chi. Nima bo'lar? Game launcher. Mana akalar. Mana shu turgan hozir любой o'yiningizga kirishim mumkin akalar.
Faqat investitsiyadan tashqari, chunki unga kirmayapti nimagadir. Mana o'kana, mana shunga bir ko'rvaylichi, qanaqa o'yin ekan. Bo'lsa-da, mali kirvan ko'rman bu o'yinga. Prosta bir obunachim iltimos qilgani uchun, ya'ni bir tanishim, obunachim desam bo'lmaydi-ku. Bir tanishim shuni iltimos qilgan edi. O'sha o'yinni ham streamda ko'rsating deb. Endi men sizlar uchun shu o'yinni ham bir ko'rsatib o'tay deyapman. O'kana, men hali bu o'yinni o'ynagan ko'rmadim, qanaqa o'yinligini bilmayman. Prosta kirib ko'ryapman, o'kana. World War Heroes. Yomon emas o'yin. O'yinni ismi ham qandaydir boshqacha ekan. Kirilishidan uje bitta tankalar, yo'q, yo'q deb ish qilib shunaqa. Разрешить будем. Опа. Birgalikda shu o'yinni tadirslataylik o'kana. Qani, qanday o'yin ekan? Военный лагерь дей ko'rinyapti, to'ta bitta o'zim bu. Ko'rinishiga qarab tankalarga minilar. Po'moyim bu o'sha Free Fire, PUBG ni po'moyim shunaqa o'yini bo'lsa kerak. Tankalarga minib, otishma qilib, bitta yugurib, zona qisib, o'ldirib, qovorib ketaveradi o'kana. Hamon shunaqa o'yin bo'lsa kerak deyman. Ko'ramiz. Ye. Ye boy o'kana, qanaqa o'zi ham boshqacha ekan o'yinni. Tamda. Hop-hop. Voy. Voy, bu o'zi otyapti uni. Nima yerda? Nega? Ot. Den dahshat portladi-yu. O, okela o'sha aytganimdek, tankaga nima bo'lasan ekan? Qo'ylasan. Ma. Ho-ho-ho, dillatdi okela. Lekin yoqdi menga bu o'yin. Qandaydir boshqacha o'yin ekan. Yana mi? Nima qildim bunga? Bunga. Hamoy bu yana bir bor sinab ko'rishim va qancha deb ketarim, nima bor deb. Ichiga och. Ketib qochdi. Okela, o'shanday ekan. Birinchi o'yinda ketmoqman. Drobozikmi? Ye, boy okela. Drobar. Okay, o'yinga boraylik, nima bo'lar ekan? Qatga borib keldi bitta. Voy, nima bu?
Maşla o çıkıyor mu? Ne o çıkıyor? Ha, bana bitti gel. Oy, mani ham o'ldirib qo'yishdi. O'yin zo'r ketyapti lekin. Nimaga o'ldirishni hayronman. Mavlaga o'tib hech nima qilmadim. Birovni arishasini olib oladi. Oy, patron qolmadi. O'zimniki yaxshi edi. Vay, patronum yok. Reloading. Jonni ham to'ldiradi. Bombada tegdi, dahshat o'kada. Bombada urdi. O'kada bombada tegdi. Victory. Ваша команда победила. Ура. Aman. Free Fire'ni eng zo'r o'ynaydigan man bo'lsam, bunda ham man bo'lsam, PUBG'da ham man bo'lsam, boshqa yana qanaqa o'yinda birinchi o'rinni olaman.
Dirsillab. World War Heroes degan o'yin ekan, bilmadim o'sha qanaqa o'yinligini o'zim. Kimda bo'lanani o'zim. Mana bu ko'rinmi? Nima bo'lsa. Hop. Ye qudratina. Ko'rayapsizmi? Bepulga beradi. Xursandman lekin bu akalar bepulga. Men bu o'yinni o'zi yomonlab yotdim-da. Yaxshi o'yin ekan lekin. Men yomonlab yotdim, bu yaxshi chiqib qoldi o'yin. Награду. Ойын реклама қылады яна манге. Айна манге реклама қылады яна. Шынша адам құрып қалған де манге реклама қылады. Окела каналға обына қоймаған болсаңдар, шунда отып обына қойыңдар, окела лайк басып, естен шықмасаң окела. Va albatta kolokolchikni yoqib qo'yinglar akalar, chunki kolokolchikni yoqsalaring har doim mana streamlarimni kuzatib borasizlar akalar. Buni qo'yamiz, foto olamiz. Qo'y. Mabul. Okela dirsillatamiz yana bir bor. O'zimizni ko'rsatishimiz kerak bularga. Bular chota bizni ustimizdan izolyatsiya qilyapti. Raund nachilim. Nachilim. Raund. Yangi katta yo'q. Kartaga qaraymiz, qatta bo'libmi? Birinchi bo'lmasin. Voy, ana. Bu tashin kitdik. Kekerdagimiz bo'ldi, desam ko'rganman. Bu kekerdagimiz bo'ldi. Oh. Minus. Давай, кел, кланзам. Ой! Ye? Bizdan toychoq betda ekan. Ketdi-ku bizdan toychoq. Davay. Davay. Nima qoldi? Davay. Manda ashibka berib qoldi. Nimagadir ashibka berdi. World War Heroes o'yin, okalar. Kirib bemalol skachat qilib dirsillatib tashlanglar.
Like'larni sizlar tashlaysizlar akalar. Biz sizlar bilan akalar. Mana o'yinni chetlab yubor. O'yindan chiqib ketsin, bo'lmar ekan o'yinga deb. Yeshik. Yeshik deb o'tiraman. Premium deb yozsam, tushunmadim lekin. Bizga hozir arzu kerak, arzu sotamiz. Voy, bunday mi etap bor ekanmi? Ye, bo'l, bunday mi etap bor ekan? Yigirmata berayotgan shunaqadan. Endi yigirmata kamlik qilari. Personaj berayotgan 20 o'rinda. Va avtomat ham olib olarkan. Bu nima qanaqa avtomat? Bu. Qoyil lekin. Mana bitta olib olmasa kerak. 500 so'rayapti menda. TNT bo'lganmisan menda buncha avtomat o'zimda yo'q. 570 so'm. Nolchimiz kerak. 500 so'm. Qashqa katta so'mdan so'rayapti. Pistolet. Ye. Hatto pistoletga ham shuncha katta so'm qo'yiladimi? Yo'q, yo'qol, yo'qmadi. Ketib ketdi. 500 so'mga fotolaylik qanaqa avtomatni zo'r ekan deb maqtab yubordi. O'yin nimagadir bizga. Caught a doctor!
Ye-boy! Vasha komanda pobedila. Kim rekord? Oy. Yanaman, uchaman, yanaman. Vashche zo. Vashche molodets. Vashche molodets. Qaysi biringa ovoz berishgan deydi. Menga ovoz bering deydi. Tanimam. Kerak bo'lsa o'zingga ovoz ber. Men bilan nima ishing bor? Pulinot. 570 degan. World War Heroes. Zo'r o'yin. Mana o'zim ham shu o'yinni o'ynayapman. Menga yo'q qoldi nimadir. Endi sizlar bilmadimmi, lekin zo'r o'yin ekan. Qo'y, ketdik. Bechoralarni yana uraylik bir. Очень красивый, отличный. Графика тоже отличная. Просто игра почти красивый. Всё прочитал. Короче, дахшат ойнек, а? Маузу ойнек, короче, ждём ёпты манге. Макл ойн. Боша ору мастекен, да кстас неккен. Ману рейтингіне чүрді, уровеньім чүшті, де боша ору кіп отырды. Ма едген ойнек, а? Яхшы. Ман бошыда, боша арасында, да кастан ойнек, да бөлі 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 Пулеметті ұрамызан келі. Кесе ұрамызан? Ей! Қанадыр қолда шықарды, жақын шықарды. Жақын шықарды. Жақын шықарды. Жақын шықарды. Жақын шықарды. Снайперді ұрдым маңы? Опа, там он.
Akala kanalga obuna olib qo'ymagan bo'lsalaring shunda o'tib obuna olib qo'yinglar, akala like bosish esdan chiqmasin akala. Sizlar bilan har doimgidek buni 001 kanal akala. Okala streamni yakunlayman. Уже soat ham 1 soat to'lib ketibdi, okala. Kattakon rahmat deb qolaman sizlarga. Like bosgan qo'llaringiz dard ko'rmasin okala. Podpiska bosganlarim 100 laga kirtdim okala. Sizlarga kattakon rahmat okala. Va sizlar bilan har doimgidek bu 001 kanal edi. Tashakkur okala. Kattakon rahmat.